marketingni vazifalaridan bittasi biz bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz qanday qilib bor bo'lgan mahsulotingizni afzallik ustunlik taraflarini to'g'ri mijozlaringizga taqdim qilishdan iborat ko'pchiligimizda muammo shuki mahsulotiz zo'r xizmatiz zo'r sifati zo'r просто siz o'ziz faqat bilasiz ui zo'r ekanligini sizni kliyentlaringizgacha yetib borgani yo'q u narsa va bu sizni muammoyingiz klyentlaringizga yetkazmagan bo'lsa chunki sizni miyangizda tarakam bo'lishi mumkin mahsulotingiz zo'r bo'lsa reklamaga hojat yo'q bo'lishi mumkin shunaqa holat va biz bugun siz bilan ko'rib chiqamiz qanday qilsak mahsulotimizni afzallik ustunliklarini qanday taqdim qilsak qanday продвижение qilsa qanday reklama qilsak marketingni qanday to'g'ri tashkil qilsak qanday upakovka qilsak bizni mahsulotlarimiz xizmatlarimizga talab ko'p bo'ladi yaxshi ko'rishadi ishonishadi doim xohlashadi va narx qanchalik bo'lishidan qat'iy nazar unchalik bir ko'rinmaydi ko'zga biz bugun mana shu narsani ko'rib chiqamiz bugun erta ikki kun to'liq marketingga bag'ishlangan dars bo'ladi marketing bilan sotuvni ayrim ayrimlarda shu marketing bilan sotuvni chalkashtirishadi masalan ayrim korxonalarda trening tashkil qilganimizda nima bilan shug'ullanasiz qaysi lavozimdasiz desak man shu e, marketing bo'limidaman de deydi ho'p nima ish qilasiz desam agar sotaman deydi u qilaman deydi bu qilaman deydi marketing bilan sotuvni o'rtasida farq bor farqini tushunishimiz kerak sotuv bunday qaraydigan bo'lsak o'zi e, marketingni vazifasi sizga mijozlar oqimini olib kelishdan iborat marketing harakatlaringiz bilan mijozlar siz haqingizda bildi sizga ishondi va mahsulotingizni sotib olishni xohladi marketing vazifasi shu sizga shuni olib keladi mijozlarni va sotuvni vazifasi o'sha kelgan mijozni qaytarmasdan uni ushlab qolishga maksimal darajada ushlab qolishga mahsulot xizmat tovarlarni qimmatroq sotishga takroriy sotishga doimiy sotishga harakat qilish kerak bo'ladi biz marketing darsida ko'rib chiqamiz keyin sotuv qachon boshlanadi sotuv qachonki tovaringiz bor o'shandagina boshlanadi mana tovar boshlandi marketing esa hali tovaringiz hali ishlab chiqmagan paytingizda uже boshlanadi chunki marketingni vazifalaridan biri mahsulotni ishlab chiqarish jarayonida ishtirok etishdan iborat mahsulot hali yo'q nima mahsulot chiqaramiz deganda marketing o'ylashi kerak bo'ladi izlanishi kerak bo'ladi qanday mahsulotlar chiqarsak aynan biz xohlaydigan mijozni ehtiyojini qoplaydigan mahsulot bo'ladi aynan uni kutgan muammolarini yechadigan mahsulot bo'ladi aynan u kutgan xohlagan mahsulot bo'ladi buni marketing qiladi va qarabsizki bozorga shunday mahsulot chiqadiki odamlar talabini qondiradigan odamlar xohlaydigan shuni olishni marketing noto'g'ri ishlaydigan bo'lsa ayrim tadbirkorlarda shunday fikr borki man shunday mahsulot ishlab chiqayki hech kim qilmagan bo'lsin man yaxshi g'oyam bor qanday g'oya man kuchuklarga shapka tikishni boshlayman hech kim qilmagan bu ishni bo'ldi bugundan boshlab ishlab chiqarishni yo'lga qo'yaman kuchuklarga shapka tikamiz biz o'zi kerakmidi ozi sanga bu ya'ni shunday bir mahsulotlar o'ylashadiki şey, u mahsulotga вобще talabni o'zi yo'q o'sha uchun o'sha narsani marketing yordam beradi o'rganishga va marketingni vazifasi odamlarni miyasida mahsulot va xizmatlarni o'rnashtirishdan iborat marketing zo'r ishlaydigan bo'lsa mana sizni tasavvur qiling miyangizda shunday bir nuqtasi borki qandaydir mahsulot haqida gapirilgan paytda birinchi bo'lib keladi o'sha masalan shokolad kimga qanaqa shokoladlar kerak snikers kelganlar kim kimda bo'ldi yana nima dedizlar nesle deganlar kimda de nesle keldi qarang snikers kelgan ko'pchilikda nega bunaqa bo'ldi man hali snikers deganim o prosta shokolad dedim chunki snikers shokoladi marketingi piari shunchalik qilinganki sizni miyangizda birinchi bo'lib keladigan narsa o'sha odamlarni ongiga kirib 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 boradida va sizni mahsulotingiz shunday magazinga borgan paytda qo'l cho'zgan paytda sizni mahsulotingizni oladi ong ostidan ta'sir qiladi